Selam dostlar. Biz bugünkü videoda Nurcraft'ta Super Seed almana hareket ederiz. Bu Super Seed'i Nekit'ten almak mümkün de bunu dünya yasamalı. Men özündeki barzattan hem ulunsam bol ya. Onda videom başladık. Mana dostlar biz Home'ye qayttık. Mana bu yanımda duran olsa Kenzi'nin kanalına hem подписаться olun. Bu IP'si Kenzi Pro. Bursana ayırpa. Onda bizim challenge'ımız başlayız. Biz mana şu sandığa seçeceğiz. Set var kızmak yattan çıkan. Set mana şuradaki ekranınızda çıkıp duran set. Sette sekreleri hem zor olmalı gerek. Edil özün yasamamız şarttır. Hani olmasa özümüzdeki satlardan kaverin olunup set yasayız. Hani başladık. Birinci olup sette bul. İkinci gerekli zat bizlere palta. Bu paltanın olsa hazır bizler diyor. Hazır özümüzde bar zatlardan koyup koyuyoruz. Sonra arbalet. Edil oktaka edil yazıyorsun. Sonra nemeti görünüyor. Sonra biz elintro almamız gerek. Elintro, kirka, keyin branya. Mana biz birinchi qatorda bir sen paltadan boshqa hammasini qurdik. Paltani ham qurmoqli. Endi biz ikinci xatoni etmelidirz. Hani ondan onu etmeye başladık. Dostlar ikinci hatlarda görüşünüz yani şu zatlar ama ikinci hatara bize kristal o kristal ham var. Göründüğünü hem artık. Kristal hemesini koyuyoruz. Sonra doğrular. Ondan sonra ok gerek. Ok. Açıl. Bizlere mana şu oktan alıyoruz. Ondan sonra zehirli ok gerek. Yok. Almadık mı ne? Ben zehirli koyuyoruz. Zehirli koyduk. Şimdi kalanlarını hem aslasıdan koyup vermeli. Şimdi bu okun değerini yeni bir almalı. Ok. Sonra bizlere müzik gerek. Onu hem taparız. Ondan sonra totem. Oddi totemler var mı ki bizde? Totem. Bizde bitti totem var iken. Fakat düşünce totemler bulup durup ben görmegen olsam. Sekin. Bu totemlerin hammasını alamaz. Ve sandıklara salamaz. Açıl. Astıdan salamaz. Bu yergisi yine nima kerakdi? Biz bu yerga oltin olmasamız, keyin esa biz oltin nima narsa? Menda ismi chiqdi. Biz bu yerga solishimiz kerak bo'lgan narsa Enderman World. Solamiz. Endi bizlarga o'q desam, yo'q. Nima edi? Nima edi? XP olamiz. Va bizga to'rtta XP kerak bo'ladi. Bularni hammasini joylashtiramiz. Bitta qolib ketdi. Keyin nima?
Keyin bizlarga totemlar kerak bo'ladi. Jami naqd 5 ta totem. Ularning hammasi ketadi. Ketdi. Kun bu yerda bitta sehrli totem edi. Bitta sehrlanmagan. Endi esa bizlarga nima kerak? Bizlarga hozir masalan oltin olma va oltin sabzi so'rashimiz kerak. Oltin olma va oltin sabzining joyi almashib qolibdi. Bo'ldi, endi biz yana nima edi? Bitta qarab olay. Hoppa. Bo'ldi, qarab oldim. Bu yerga biz nezir ağaç entdagi nima edi? Archalarni mevalardan qo'yamiz. Bizlarda bir stak bor ekan. Bir stakni esa yangitdan topib kelishimiz kerak. Buni qo'yamiz. Endi esa biz bitta qo'limizga qilich olib narsalarimizni qo'yib, yo'q qo'ymadik. Mayli. Ertaga entga qilamiz. Ertaga qanday unda ketdik. Entga bo'lishimiz bilan mana biz entga kelib bo'ldik. Mana bitta ham daraxt yo'qmi? Shunday katta joyda bitta ham daraxt bo'lmasa ya. To'xta. Men hozir nimani ko'rdim? Nahotki bu yerda bittasini bazasi bor ham portlatib ketdi. Yaramaslar. Men to'polga. Ana u yerda daraxtlar bor ekan, lekin bormoqchi emasman. Yana ertaga qilamiz. Ertaga qilamiz dedim. Mana bo'ldi. Endi ertaga. Mana paydo bo'ldi. Paydo bo'lishimiz bilan hammasini chopamiz. Menimcha biz buni tez yig'amiz. Uning tushishi juda ham tez. Allaqachon bizda 49 ta. Yana 2 ta daraxt qilsak bo'ladi. Bo'ldi, bizda bir yetib ham o'rtada. Endi xomga qaytamiz. Mana xomga ham keldik. Do'stlar, biz bu narsalarning jam 3 dan joyni polni qoplabmiz. Endi bizga nima kerak? Endi jimchuk kerak, to'g'rimi? Endi jimchuk bormi? Yo'q, endi jimchuk yo'q. Ne? Shuncha joyda bitta endi jimchuk yo'q bo'lsa, bitta emas, bir stak. Do'stimnikidan olishga majburman. Yo'q. Bitta ham yo'q. Bu yerda ham yo'q. Endi bitta yo'q qoldi. Do'stimning qilichini olaman-da chopaman. Do'stlar, bu qilichni olganimni iltimos aytmanglar. Endi ertaga qilamiz. Ertaga qilib bo'ldik. Endi endermenlarni topishimiz kerak. Enderman. Bitta ham enderman yo'q. Yana ertaga qilamiz. Ertaga end. Mana chiqdik. To'xta. Nimani topdim hozir?
Endi shahri hozirgacha bitta men shahar topmagandim. Bunga hozirgi qilish niyatim yo'q. Setxom qo'yamiz. Setxom bo'ldi. Bu yerga kirish niyatim yo'q. Sababi kiyimim ham, branyam ham, kiyimim ham yo'q. Biz Enderman'ni o'ldirishimiz kerak. Ikkitasi topildi. Ko'ziga qaraymiz. Do'stlar, video chizdik. Eng kerakli joyga qo'yaman. Va do'stlar, mana davom etamiz. Eng kerakli joyi va mana shu yerda videoni oxirigacha ko'ringlar. Bittasini yo'q qildim. Ikkinchisiga esa zarbam hech tegmayapti. Bitta urdim qochadi, yana ursam qochadi. Oxirida yerga tushib o'lsaman desam urdi, o'ldi desam qochib ketibdi. Ana u yerda. Men bitta bunday ovqatni yeb tirik qolmoqchi bo'ldim. Tirik ham qolar deb o'yladim, lekin hozir mana. Do'stlar, kechirasizlar. Men bitta Enderman'dan oldim. Va menda 32 million ketdi. Do'stlar, kechirasiz. Va men haqiqatan ham botman. Va Kenzi do'stimga ham kechirim so'rayman. Qilichini yo'qotib qo'ydim. Endi jangga boshlaymiz. Homga qaytamiz. Nima qilamiz? Davom ettiramiz. Lekin do'stlar, men umuman endermanlar to'plamayman. Hech qachon. O'rniga mana bunday kamon qo'yib qo'yaman. Yo'q. Hech ham to'plamayman. Bo'ldi. Endi keyingilar nima edi? Keyingisi keyingilarga bizga enderman nima edi yana? Daraja idishlar kerak bo'ldi. Biz esa olmasdan ularni yasaymiz. Animamizni boshladik. Bizga jami 4 stak kerak bo'ladi. Hali biz ko'proq yasashimiz kerak. Boltani ham sevrashimiz kerak. Menimcha yetadi. Bunga 3 stak bo'ldi. Endi u yerga menda nayza yo'q. Shuning uchun ham hozir biz nima qilamiz? Do'stimda bor ekanmi? Yo'q. Do'stimda nayza yo'q. Bor edi, o'zidan olib ketdi. Endi biz bitta chora qoldi. Ahdan sotib olamiz. Bo'lmasa men o'zimda ham yo'q. Ahdan sotib olishimiz kerak. Ahda bormikan? Ahdan bor. Qancha? 55 million. Yo'q, arzonroq ham bor edi. 55 million. Mana bormi? Bor ekan. Qancha? 50 million. Mayli. Tashpamisi olaylik. 50 million. 50 million sizlarni deb ketdi do'stlar. Mayli. Endi buni ham qo'yib oldik. Endi bizga nima kerak? Kamon o'qlar kerak. Nima qilamiz kamon o'q uchun? Bizga kamon o'qlar kerak bo'ladi. Hozir yig'amiz. Nima qilamiz do'stlar? Kamon o'qdan bitta oddiy va bitta X-Stack saklangan kerak. Kechirasiz, bu mening do'stimning sandig'i Kenzining. Bormi? Bir stack zaharlangan o'q. Bu yerda yo'q, bor ekan. Bo'ldi do'stlar. O'qlarni topdik hammasini. Bizga aytmasa salyut ham kerak edi. Salyut bu yerda emas. Bu yerda bir stack bor.
Qani endi joylashtiramiz. Ok, salyut va bo'ldi do'stlar. Biz buni deyarli tugatdik. Endi nima qo'yamiz? Endi biz boltani sehrlashimiz kerak. Bizda bitta bor ekan. Sehrlashimiz kerak. Endi daraja ishlar yasaymiz. 2 stak olmosimiz bor, oltinimiz ham bor. Yetadi. 4 stak olmos. Ortaga daraja ishasi. Bu hal etmaydi. Yana yasashimiz kerak. Craftlab olamiz. Tayyor. Endi qancha? Hamma yetadi shu. Biz narsalarimizni qo'yib qo'yaman va lapis olamiz. Bo'ldi, endi sehrlashni boshladik va biz eng kerakli joylardan qo'yamiz, bo'lmasa bu juda uzoqga cho'zilib ketadi. Yig'amasak bo'lmasa. Nega bunaqa sehr? Yo'q. Yanna shu sehr. Boshqa sehr to'sh. Birinchi. Yo'q. Yanama. Faqat yana emas. Ya undan ham yomon. Nega? Yaxshiroq to'sh. Men taslimman. Yaxshiroq to'sh, iltimos, yaxshiroq to'sh. Hech bo'lmasa sehrlar bor. Buni hozircha qo'yib qo'yamiz va yana bitta nima? Balta olishimiz kerak. Olamiz buni ham. Sehrni shart emas. Ana buni ham sehrlashni boshladik. Iltimos, yaxshiroq sehr. Telepatiya 3. Forsune. Nima bilmayman, lekin bularni qo'shish kerak. Nima bo'lsa ham 20-daraja emas, ursak 12-daraja olamiz. Endi buni nezrit qilish kerak. Nezrit bor ekan, nezrit olamiz. Bu nezritni va boltani nezritga aylantiramiz. Va bizda bitta joy qoladi. Va u yerga nima qo'yamiz? Nurlikda viza kalasi topish qiyin. Viza kalasini qo'yib olmaydi. Nima? Boshqa nima qo'ya olamiz? Ender chest qo'ya olamiz. Lekin menda ender chest bo'lishi kerak. Menda 2 ta ender chestim bor-ku. Qani bu qolgan ender chestlarim? Qani? Menda ko'p edi-ku. Qayerga ketdi ender chestlarim? Bitta ham yo'q. Qolmoqda 2 tadan boshqa. Ender chestda ham ender chest yo'q. Uxladik. Kanzida ham 2 dona bor. Bu yetmaydi. Boshqa narsa qo'yish kerak. Boshqa nima qo'yamiz boshqa? Bir ender chestni yo'qdi. 7 donadan 5 donasi qayerga ketishi mumkin? Mayli, olaman. 6 donadan kerak menga. To'xta. Bular do'stimga tursin desam turmaydi. To'xta, o'zimda ham bor ekan-ku. Ildirat usi. Bularni qo'yib qo'yaman do'stimga. O'zimlikdan 6 donasini olaman. 3, 4, 5, 6 bo'ldi. Bu yerga 6 ta qo'yaman. Mana do'stlar, biz bu setni bajarib qoldik.
to'xtaylik. Biz bu ishni bajarib bo'ldik. Mana do'stlar, xuddi o'zi qo'yib oldik biz. Hammasi sehrlangan. Hammasida sehr bor. Bularni topish oson bo'lmadi. Videoni ko'rishingiz mumkin. 20 daqiqadan beri bu videoni oldim. Tayyorlashim uchun ham 1 soat ketdi. Endi shuncha harakat uchun bitta like va podpisatsiya qilmasanglar bo'lmaydi-da. Do'stlar, qaragan bo'lsanglar, o'yin boshlashidan oldin hamma narsa joy dedim. Hozir men bir marta o'lishga ham ulgurdim. Bir marta o'ldim. Mana nima qilamiz endi? Shunchadan so'ng like va podpisatsiya bo'lish qiyin-da. Uchun videoga like, podpisatsiya bo'lib, Kanzi do'stimning kanaliga ham obuna bo'lib qo'ying. Mening kanalim va Kanzi do'stimning kanaliga ham IP'si ekraningizda va kommentariy ostida bo'ladi. Va bu serverning IP'si ekraningizda chiqib turibdi. Video yoqqan bo'lsa like va post bosinglar. Iltimos bosinglar. Do'stlar, hammangizga rahmat. Bu hisobning video shu joyda tugaydi. Rahmat.